Komplekt naborlarimiz ham Yevropada ishlab chiqarilgan. Perlamutr variant, mana золотая роза qo'yilgan. Grafinlar, grafinlar ham skidkada 85 qilib beryapmiz, azizlar. Итальянский. Mana bu choynagi. Mana bu fujerlar, mana bu итальянский Rosa Perla degan hashamat bilan ishlaydigan zavod ishlab bergan mana bu komplekt naborlarni. Shu katta-katta xonadonlar, o'sha baland-baland ishlangan, dizaynda ishlangan xonalar bo'lsa, o'sha baland xonalarga mo'ljallangan komplekt naborlar. Sababi bularni bo'ylarini o'zi ham baland-baland ishlangan. Domlarga ham variantlar bor. Bular обычный uchastkalarga mo'ljallangan variantida, domlarga mo'ljallangan mana shunaqa dizaynda ishlangan variantlarimiz ham bor. Качестволari o'ta yuqori darajada, azizlar. Kelib ko'rsanglar bo'ladi. Manzilimizni aytib o'taman. Buyuk Ipak yo'li 131, Maksim Gorkiy.